Bitta masindan bo'lsa, ya yali ya vyali bo'lasiz. Bittadan весим chiqdi. Uchta. 100 ta. Nima bu? Dadam o'ldi. Dadam o'ldi, akajon. Menda ayb yo'q. Mana shu o'zi otyapti. Men tushirdim hech bo'lmasa. Qaytib bermaydi. Akkauntiga aniq bermaydi. Hammalarga assalomu alaykum, o'rtoqlar. Sizlar bilan Guvosh Nurik hamda Shahtog'ov. Assalomu alaykum hammaga. Kuninglar xayrli o'tsin. Mehribonlarimiz, kattalarimiz. Bugungi videorolikimizda, o'rtoqlar, ikkita mana bu mifikni sizlar bilan birgalikda 16 300 UC'ga open case qilamiz. Videoni boshlashdan oldin, o'rtoqlar, birinchi o'rinda shunaqa hammamiz kiringlar, mana shu videoni shunaqa pauza qilinglar-da, bittadan like bosib, obuna bo'lib, bittadan pauza qilinglar-da, o'rtoqlar. Mana shu shunaqa qaranglar. Mana shu topda UZB nomeri PP turibdi. Battle boshlandi, o'rtoqlar. Xabaringlar bor. PP yig'ib yotibmiz mana. Mana shu брат 50 ta mochiklari bor ekan. Alloh rozi bo'lsin, rejimini yopib qo'yamiz. O'zbekiston uchun mana tashlayapti mana. Battle boshlandi, jigarlar. Yutmasak bo'lmaydi. Battlelar ham top reytingga harakat qilyapmiz. Oilam sizlardan maksimal UZB nomeri PPga tekili PPlardan bosish, mandan chiroyli kontent va UZB nomeri PPga donat qilish. Qani bo'lmasa, o'rtoqlar, ko'p gapirib o'tirmasdan videorolik boshlaymiz. O'rtoqlar, akkauntimizda 16 300 UC bor. Shahtog'a, nima deysiz? 3000 UCdan kelishib olib bosaveramizmi? Да, 3000 UC'dan ochamiz. Kimda tushadigan bo'lsa, Короче, kimni tushadigan bo'lsa, agarda men tushursam, siz obunachilarimga aytib berasiz bitta. Hop. Ya'ni random Bo'ldi. Redeem kod qo'yib qo'yamiz. Faqatgina videorolik o'tkazmasdan ko'rganligina bu redeem kodni ola oladi. Kelishamiz, ha, kelishamiz. Qarang, siz ochasiz, nechta mifik tushirsangiz, shu videoni kommentariyasida nechta mifik tushirgan bo'lsangiz, o'shuncha mifik, masalan, 5 ta tushirasin, 5 ta 325 UC kommentariyada aniqlaymiz. Bo'ldi. Agar men tushiradigan bo'lsam, siz aniqlaysiz. Bo'ldi. Demak, короче, har bittamiz mifik tushursak, Tushsa bittadan 325 5 raqib, ya'ni siz menga, men sizga beramiz. Qani, kelishdik. 3000 UCdan kelishib olamiz. Bosing. Akkauntda 16 300 UC bor. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Пропуск ni olamiz. O'rtoqlar, biza tez-tez пропуск ni olamiz, chunki videorolikimiz cho'zilib ketadi. Mayli, buni без пропуск qilamiz. Baribir aylantirganingiz bilan baribir peshonada u. To'g'ri, omma bag'i ham bor. Bitta bitta ochamiz. Ikki. Uchta ochdik-da, uchtalik и 10 ta uchtalik ochamiz. O desam biladi, men emas. Блин. Man xursand bo'lib ketdimman. Hozir Shahtog'dan terpen to'g'ramiz. И minus ishlatamiz. Endi xursand bo'lib ketdim. Osonmi? Oson deb o'ylaysizmi? Bilmadim. Oson deb o'ylaysizmi? Endi manimcha ochganingdan keyin tushadi, tushmasa Yo'q, uyatda. mini bermayapti-da просто. Легендарка beryapti. 3000 qoldi. Hozir yana bitta 10 talikdagi 3000 UC tugadi. Akkauntda 13 200 UC qoldi. Demak, birinchi o'rinda mana bu narsalarni yig'ishtirib olishimiz kerak, shu narsalarni. Ko'ramiz, ko'ramiz. Yo'q, mana bu narsa chiroyli narsa ekan. Qizil lentaniga manaqa rang Oq lenta. Gap yo'q ekan. Xo'p, akalar, taktika fantastikani qaranglar. Bunday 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 qilasizlar, bunday qilib turib, bunday qilasizlar. Bunday. Xo'sh, qani. Bunday. Mana biz kutib o'tirmaymiz. Biz tars tars qilib otishimiz kerak. Shunaqa videorolik qisqa va lo'nda bo'lishi kerak. Demak, ketdi. Bu yana qarang nechtaga? 16 taga. Jo'raga bosamiz. Oxiri aka akkaunt O, qabaza, bitta mifik man, bitta 325 manda. Birinchi kimni qo'li? Yana qaytinchi video. Yo'q, farqi yo'q, tosh bilan bosdim. Biladi, nima mamda chiqmaydi. Akaga qilmasi kerak emas edi. Yo'q. Kitobida. Ha, kitobida kerak emas, mayli. RPni beramiz. Bu orada, akalar, bunga kirib, agar 100 yillar bo'lmasa, mana bu tepasini bossanglar, aka, sizlarga bonus qo'shib beradi. Shuni esdan chiqarmanglar. O'zidan bilmas. Ha, ochasizlar, hech bermaydi lekin. Muhimi mifik, necha ming uch ochdim. Hop, 13 000 edi. Bo'ldi. Yetib ketdi. Qatarimiz qaradi. Ana, bismillah. 10 ta bitta, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Keyingi mifikdan o'ta olmayman shekilli bunaqada. Mayli, shekilli katta ketib qo'ygandim okaga. Orqada nima qilamiz? Nima qilamiz? Berib Ha. oldi. Podkast ko'rsatib katta ketdi. Dadam uchun. Dadam o'ldiradi akajon. Dadam o'ldiradi. Ana. Hop, necha deydi? 10 ming deydi. 10 000 deydi. 7 minggacha shansimiz bor. Bormi? Bo'ldi, bo'ldi. Yo, 7 ming, 10 ming, 10 000 edi. 10 200 edi. 3 ming ayirsiz 7200 qoldi. Ya'ni ikkita shansim bor. Ye. Yo, Alloh. Aka, Bitta ko'raylik, mana bu ishda ekan, ming. Beshisidan mingta bo'lishi kerak. Aka, Брат. Hurmatli akkauntni egasi, menda ayb yo'q. Mana shu o'zi otyapti. Men tushirdim hech bo'lmasa. Qaytib bermaydi. Akkauntga ana bermaydi. Yo, sizlar cho'milishinglar kerak ekanini o'ylab beraman. Yo'q, men tushirdim. Qimiz. Yo'q, doim kontentimni faqat sizga tushyapti-da. Shunisiga hayron. Biror marta man olmaydi, 4 marta video ishlagan bo'lsak. Ey Xudo. Hammasi sizga tushyapti. Sababi nimada, aka? Sababi o masala ko'paydi. Ikkita mifik tushib bersa. Ketdi. Bermaydi. 2000 bo'lsa, 4000gachami? Yer hammani boshiga qattiqroq uray, bo'lmaydi. Ketdi. Mingta bo'lsa qilib bering. Ketdi. Mingta bo'lmadi. Lekin Qancha yuzsiz? 4000. Akalar. 2000dan bo'lishamiz. Ha, 2000. To'xtang. Bo'ldi. Mingta qilib qo'yamiz. Ey, Oxirida berib ketdi. Hali bitta, uchta nima taktika bilan bir, Taktika, faqat. ikki. Hali bitta yuziga bosamiz, orqaga qaytamiz. Men o'yladim, buni tez bersa kerak deb o'yladim, qatta buni. Rosa akkaunt egasiga rosa katta ketdi. To'g'ri, tez berdi, qimizladi, tez berdi. Ha, siz bir qimizda tushirmagan gapni. Nima qilasiz? Buni ochib qo'ymoqchi. Yo'q, mingta bo'lmayapti. Oxirgi o'ntalik. Ya, boqlab o'zsan. Ya, mana shaga. Yomon qiynading san bilan. Mifik. Olindi. Yo'q, bana shashlik. Endi bering. Umrimda bunaqa omadsiz open case Endi ko'rmagan. aka, muhimi hozir Tashlaymiz. Parashyut. Parashyut ko'rib tashlaymiz. Ikkita bo'ldi. Elif tushmaganini biladi. Ha, ko'p bo'ldi. Butun omadini ko'p qildi. Qani. Sekin ko'raylik. Hop, esincha. Xo'sh. Yana bitta весельчак. Bittadan весельчак. Uchta. Yeydi. Nima bu? Mayli, men bitta 10 yuzga ochsam, hop, 540 yo'q, 1700 yuz ketar ekan. Siz bitta 10 yuzga oching, men qolganini ochaman. 10 yuzga oching. Bitta o'ntalik oching. Voy! Bitta o'ntalik oching-da, qolganini men bittalik qilib ochaman. Nima qilish kerak, akalar, qaranglar. Ber endi, unaqa qilma. Voy, mana bu qarang, mifik yonidagi kristal. Oddiy mifik tushib, ya qarang. Yaxshi. Mifikni tushmayapti. Yaxshi. Хотя бы shu Yo'q. mifik. Yaxshi. Nima mifik bermadi? Ko'rdingizmi nima bo'lgan? Kristallarni qaranglar. Nega mifik bermadi? Propusdan Donatorlarga o'xshab. Ya'ni oxirgi shanslarimiz. Bera qoling. Bera qoling. Xo'p, akkauntimizda 55 yuz qoldi o'rtoqlar, kelib bir paromni bir 10 yuzga ochach, хотя бы undan tushirolmagan narsamni bundan tushira olaverman. Yo'q, akalar, ukalar. Bizni niyatimiz hali hamma meshiklarni olib chiqish bo'ldi. Bu ospagan yuziga do'stli ham olmoqchi bo'ldik. Mana kattaga yetish deydi, mana bu kattaga yetish qaranglar. O'shanda не дай бог kesdan olib qolsa demoqchiman. Nimadir ochib qo'ying, yani nimadir ochilmagani qolib ketadimi? Chunki bunaqa case dodge ochib qo'yaman. Dodgeni nima keldi, mashina keldi, o'shani ochib qo'yaman. Agar mabodo o'sha Man bilet katta ketayaptim hozir man u qilib bu qilib aka bir ikkita короче 67 yuzga qatta mana dedi PUBG. Yo'q. Endi o'rtoqlar bu odam ishda ekan. 167 taga sotib olasiz. Ya bu shimot ekan. Akalar, muhimi ikkita Mifik mifikni oldik. oldik, qolgan narsalarni ham oldik. Akkaunt ichida yo'q narsani yo'q ekan. Xo'p, o'rtoqlar, hozir yana o'sha gap o'rtoqlar, jigarlarim, biza популярность battle boshlaganmiz o'ynashni. Maksimalniy поддержка kerak oilam. Kirib boricha hozir UZB nomeringizni PPga PPlardan bosib olinglar jigarlarim. Qancha PP bo'lsa, bayrog'imiz uchun mana shu ikkilik kurchka, purchka, mo'ch bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar kirib bosib qo'yinglar jigarlarim. Mana 10 ta tillachadan tashlab qo'ying jigarlarim. O'zbekiston uchun deb mana. Yana videoni ko'rsanglar. Alloh rozi bo'lsin. 35 dan uzukka ham tashlayaptim man. O'zbekiston uchun mana 32 ga mana PP tashlab qo'ydim mana shu akkauntda. Sizlar ham hozir kirib boricha PP tashlasanglar, inshaalloh mana bu battleda biza yutamiz. Chunki raqibimizni qaranglar, mana bu ham chiqdi. Ko'ryapsizlarmi? A5 nomer 1 turibdi. Agar biz bundan yutqizsak, shu bilan temamiz tugaydi o'rtoqlar. Biza To'g'ri, to'g'ri. Agar UZBPP shu qizni yutadigan bo'lsa, brat nomerini olib telefon qilib gaplashadi. Aytgancha bitta narsani aytaman. Chunki oilam если что, bizani mana bunaqa paketlarni ham qilib beramiz. Mana shunaqa paketlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqsanglar bo'ladi o'rtoqlar. Shaxsan Goash Nuriki o'zi olib beradi. Tepadagi narxlarni ham ko'ryapsizlar o'rtoqlar. Kimga qancha uysi kerak bo'lsa, Nurik uysi aloqada, admin o'zimman. Like va подписка bosib qo'yish обязательно esdan chiqmasin o'rtoqlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aytgancha, Nurik uysida hammalarni ishga qabul qilib qolaman. Yozinglar, o'zimiz tushuntiramiz.